Assalomu alaykum kanalim obunachilari, bo'lajak obunachilar kanalimda ko'rib turganimdan bog'a yetdim. Xursandman, mana bugun ham haftaning shanba kuni shanba bo'l mol bozor narxlarini ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Sizlardan so'raladigan narsa bitta like bosib kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang, zeroki yangi videolarni o'tkazib yubormaysiz. Qani bo'lmasa gapni ko'p cho'zmasdan tezroq videoga o'tamiz. Qani boshlaymiz. Akan ich pul balaka? 13 deyapsiz, kelishamiz. 13 deyapsiz-a? Nech pul so'radi? So'rashi 8.5-9 deyapti. 9 so'rab, 9 so'rab. Bolasi o'qitsam aka? Bolasi o'qitsam 10 kunlik. 10 kunlik o'qitsasi bor aka. Ha. Nech pul qoldi aka? 10 ming so'raman. 10 ming so'ra. Bolasi nechalik? 3 kunlik. Bu kichami? Bora aqui.